Ben bunu ahirgeçe abarmakçıyım. Bitti vilayet kesimde. Yani ki bitti Toshkent vilayeti boyunca 180 tane büyük joy bolsa, kere bolsa 180 tane barıp kelmoqchiman. Hakikaten migrant yaşayaptım bu. O'zi yoki uni uyni boshqa birov oldimi? Biz bilaylik. Çünkü e'tiroz bo'lyapti odamlardan. Bizning uy-joylarimiz qani degan. To'g'risida. Buni bahonasida biz butun respublikani keyinchalik bilib olsak bo'ladi. Va oxirida nima bo'ladi? Siyosiy baho qaysi ma'nodagi prezidentni migratsiya sohasidagi qabul qilgan o'sha farmoni qanday ijro bo'ldi degan savol. Men juda ham katta shu ma'lumotlarni olishdagi qiyinchilik, sun'iy to'siqlardan sezib turibmanki, bu yerda juda katta shu hujjat ijro qilmaslik qilmaganligi yoki ajratilgan videolar boshqalarga ketib qoldimi degan shunaqa gumon bor.